yerinde nimaiki bor bo'lsa, nimaiki erishgan bo'lsa, barchasiga eng asosiy sababchi albatta ota-onadir. Ota-onam menga bergan tarbiyani men ayolim bilan farzandlarimizga bera oldikmi, yo'qmi? Bunga aniq javob bera olmayman. 91 yili angladim. Tomirimda oqayotgan qonlar kimlardan menga meros, qaysi tamaddun vakili ekanligimni, o'zbek ekanligimni his etdim. Terim bilan, qonim bilan, yuragim bilan. ...1948 yili tug'ilganman. 21 avgust pasportim bo'yicha. Butun yoshligim, o'spirinligim mana shu yerlarda o'tgan. Aynan shu joylarda. Lekin u paytda 50 yillarda bu manzara mutlaqo teskari edi. Bu yerda o'nqir-cho'nqir joylar, ko'rimsiz, axlatlar tashalgan, jarliklar, kuni bir bedavo joy edi. Eski qabriston, o'zi Komsomol ko'li, mana shu ko'l. Nega Komsomol ko'li deyilardi shu paytda? Sababi, chunki uni komsomollar qazishgan. Do'stlar. Eski qabriston bo'lgan bu yer. Dadam rahmatli ishtirok etganlar shu ishlarda, aytib berardilar. Odamlarni suyaklari chiqardi qazib o'tgan o'zida. Chunki mana shu yerlar hammasi qabriston edi. Keyinchalik o'sha mayitlar qo'yilmay ketgandan keyin tashlandi u qabriston bo'lgandan keyin biz u yerda maydoncha qilib olib futbol ham o'ynardik yoshligimizda. Futbolga nihoyatda qiziqardik. Mahallama mahalla borib o'ynardik allaqayoqlarga. Shu yerdan sho'ng'irdikda to o'sha birinchi ko'prikkacha, birinchi semon ko'prikkacha oqib borardik. Shu daryoda. Oqib ketayotgan ba'zan balonda, ba'zan o'zimiz oqardik. O'sha paytda ham qattiq nonlarni olardi-da, shu ketayotgan joyimizda bo'ktirib, yeb ham ketardi. Ilgari shu ariqdan suv ichilardi. 50 yillardan esimda bor. Apkashlarda tashirdik, ikkita chelakni apkashga ilib olib, mahalladan uyga, ariqdan uyga suv tashirdik. Qishda yaxshi yorib, prorud deydi ruslar, o'shani proruddan suv olib uyga olib borardi. O'sha paytda qaray, toza ekan-da suv. Qaynatmasdan ichilardi. Futbol tepayotganimizda, charchaganimizda, perirev bo'lganda ariq tepasiga borardi. U ariq mahallaga ham tortilgan edi. Ariq tepasiga borardi, shunda engashib suvni ichavurardi shu ariqdan. Hech kim kasal ham bo'lmasdi, hech narsa bo'lmasdi. Mana shunaqa davrlar edi. Ertalab chiqib ketardik, kun botishiga yaqin uyga borardik. Kuni bilan shu atrofda yurardik. Qiziqishlar ham bo'lgan ekan o'sha paytda. Lekin shunga qaramasdan, bilasizmi, kitob ham o'qirdik. Kompyuter yo'q edi, iPadlar yo'q edi. Hech kim telefonga tikilib o'tirmasdi. Bir-biri bilan muloqot qiladi, o'yinlar o'ynardi u qanaqadir. Shu bolaligimizga mos va xos bo'lgan o'yinlar. Bilasizmi, men ko'p jihatdan matematikani yaxshi ko'rib qolishim va matematikada qanaqadir bir salohiyatimni namoyon qilganimni sababi o'qituvchi edi. Bir yahudiy bo'lardi, Saveli Sakch. Shu kishini nagadir nihoyatda hurmat qilardim, menga yoqardi shu inson. Erkak sifatida, inson sifatida.
Çünkü demek taklit kendi bulup, şunu fanını yaş kurup, yaş okuyamma. Matematik olimpiyadalarda katnaşkanma. Demek okutucunun şahsiyeti, okuyucunun bilim alışıge bir vasıta tahsil kursatır. Damlaga karab, fange münasebet verendik de. Mesela delik, kaysi fendendir hazır isimde yok. Okutucu yokmazdı da menge. Karı bir kempırıdı. Galeti tutardı uzunu derste. Mesela çayına oturam diyeyim. Ne bala. Kullas kelam yokmazdı. Uşa fendi uzlaştıramayken ben de. Yokmayken menge uşa fendi. Astronomiya mı da? Ne balaydı. Hazır isimde yok. Uşa fendi uzlaştırmayken ben. Ben hazır hem yakışı bilmeyim ben. Sağlık, Sovet davrideyim. İyicabi narsalar ancakini bugün. Albatta o'zini ham shu salbiy tomonlari bo'lgan, buni biz keyin angladik, mustaqillikka erishgandan keyin. Ko'r-ko'rona ishonardik o'sha kommunizmga, uni qurish lozimligi va uni qurish uchun nimalar qilish kerakligiga astoydil ishonardik. Ular hammasi sarob bo'lib chiqdi. Lekin shunga qaramasdan odamlarning o'rtasidagi munosabat ham o'zgacha edi. Oqibat boshqacha edi. Hozir mening nazarimda jamiyatimiz iste'molchilar jamiyatiga aylanib qolyaptimi-kan deb qo'rqaman ba'zan. Shunaqa xayollarga boramanda. Hammamiz iste'molchiga aylanyapmiz. Ota-onangiz haqida xotiralaringizni eshitmoqchi edim. Sizni dunyoga kelishingizga sababchi bo'lgan insonlar haqida eshitish biz uchun ham qiziq. Bilasizmi? Buyuk Hind davlat arbobi Mahatma Gandhi aytgan ekan. Inson o'zini to'laqonli inson sifatida his etmog'i uchun albatta bir muddat ozodlikdan mahrum bo'lishi darkor degan ekan. Unga qo'shimcha qilib aytish mumkinki, hayotni qadriga yetish uchun umrni naqadar g'animat ekanligini his etish uchun qabristonga kelib turish kerak. Menimcha aynan shu joyda inson o'zining ko'nglining Ka'basi bilan suhbatlashganday bo'ladi. Har bir insonning ko'nglida Ka'basi bor. Ota-ona ana shu Ka'badan joy olgan bo'ladi. Ota-onam o'tib ketganlarga onam xususan ancha bo'ldi. Dadam 14-yil o'tib ketgan edilar. Har kuni eske olinadi bu insonlar har kun. Hatto kuniga bir necha marta. Sababi aniq bilmadim. Mening nazarimda bu yerda ko'proq insonning o'sha qalbi, ko'ngli, yuragi o'zidan o'zi shu narsani talab qilsa kerak. Ota-onam onson hayot kechirishdi deya olmayman. Esimda bor, yetishmovchiliklar bo'lardi ro'zg'orda, uyda. Ma'naviyat nuqtai nazaridan yetishmovchilik yo'q edi deyarli. Esimda bor, o'sha paytlarda hatto tuxum ham tanqisda olmadi. O'sha tuxumlarni ukalarimdan yashirib ona menga pishirib berardilar. Chunki ovqatni kam yer ekanman-da, kam tomoq bo'lganman, ozg'un bo'lganman. Ukam to'la charoq. Shuning uchun ovqat kam yeyapti bo'ldi, mana shunaqa narsalarni topib, ona, ona izor. Sen yeb turgin, men poylab turaman ukalaring ko'rmasligi uchun. Mana shunaqa qilib boqardilar. Esimda bor aytardilar, agar adang
200 so'm moyni olganlardan maza qilib yashardik da dirdir endi u paytdi. Sovet davrida pullar. Dadam 200 moyniga ham erishdilar. Lekin baribir yetishmovchilik chunki vaqt o'tgan sayin narx-navo oshib boraveradi. Baribir yetishmovchilik chunki faqat moyniga boqqanlar bizni. Qo'shimcha daromad yo'q. Bu paytlarda bu narsalar qatag'on edi. Onam endi ozgina uyda bo'lsa, o'tirsa ham bo'lsalar ham chevarchilik qo'yardilar. Do'ppili tikardilar endi. Nadomnitsa deylardi. Uyda o'tirib ish qilinar. Shunaqa ishlarni ham qiyanlar. Mashnaq qilib qiyinchilikda moddiy tomondan 4 bolani ko'tarishdi. Lekin ma'naviyatga kelganda nihoyatda boy edi hayotimiz. Chunki uyda kitob bo'lardi. Kitoblar o'qirdik. Odamlarning g'ichaklari bo'lardi. G'ichak chalib turardilar ba'zan. Balki o'shandan bo'lsa kerak, meni o'zim ham musiqa maktabini rubob klassida bitirganman. Rubob chalardim. Maktablardagi tadbirlarda chalib berardim. Rus maktabi bo'lsa ham, baribir shu rubobini olib keyin chalib berasan deyishardi. Oborib rubobimni Polonezga Ginskova, Rondo Mozarta, ashaqa narsalarni chalib berardim. Afsuski, mana shu og'ir mehnat tufayli, yetishmovchilik tufayli onam kasal bo'lib qoldilar, yuraklarining mazasi bo'lmadi-da. Umrlari qisqa bo'ldi. 63 yoshlarida o'tib ketdilar. Ishonasizmi, sochlarida bitta ham oq tola yo'q edi. Yoshliklarida negadir ularni saromashay deb masxara qilishar ekan. Sochlari shu sarqroq bo'lganmikin, kesilgandan keyin to'qlashgan. Lekin oq tushmagan. Meni ham sochim xuddi shunaqada. Mana shu oqlar yaqinda tushdi-da. Azgina shunda ham o'zim yaxshi ko'raman oppoq sochni erkak kishim. Lekin 73 ga kirgan bo'lsam ham mana hamon oppoq emas boshim. Azgina o'tdi-butdi bor. Bu ham nasldan o'tgan bo'lsa kerak. Topmoq yo'qotmoqdir. Yo'qotmoq topmoq. Sen so'lib, men yashnab, to'lishimga boq. Sensiz topganimdan ko'proq yo'qotdim. Sen meni yupatding, seni yig'latdim. Sen meni yaratding, seni tugatdim. Uyalmay ona deb kelishimga boq. Sog'inch haqida she'rlar yozdim o'zimcha. Mendan peshonangda dog'lar tizimcha o'g'ling bo'lmay o'lay attang ming attang qiz tug'sang yetardi ko'proq qiz tug'sang tirgak bo'lolmadim bitta qizingcha uyalmay shoirman deyishimga boq joningdan aylanay turgul jonajon Yo'l qarab bo'ldimi jigarginang qon boqma ko'zlarimga bemajol xasta mening topganlarim gulmi bir dasta yo'qotganim senmi endi onajon o'z etimni o'zim yeyishimga boq bilsang yuragimni bir alam elar buyursang qo'limdan kelmaydi nelar ayt pichan yig'aymi O'tin yoraymi, yerni haydayimmi, ko'k ag'daraymi? Itdek oyog'inga suykalgim kelar, uchib-uchib mana qo'nishimga boq. Hech narsa kerakmas, bolam hech deysan, endi kech deysan da, endi kech deysan. Ijodiy ishga kirib kelishimda ota-onam qarshi bo'lishgan. Chunki men yaxshi o'qirdim maktabda. Matematika, fizika,
boshqa fanlardan faqat rus tilidan to'rida. Qolgani besh edi hammas. Sen yaxshi olim bo'lishing mumkin. O'qishni davom ettirishing kerak. Xizmatga kiradigan ham bo'lganman bir paytlar. Toshgun. Lekin mana shu san'atga bo'lgan ishtiyoq yuragimda o'rin olgandan so'ng aktyor bo'laman deb turib olganman-da. Hech kimga quloq solmaganman. Adamlar ham, onamlar ham, ham qarindoshlar ham, tanish bilishlar ham. Endi ota-onam shu tanish bilishlar orqali menga yetkazishgan bo'lsa kerak-da, chunki ularni tanish bilishlari ham menga aytishardi. Nima qilasan, aktyorlikni qo'y. Biliming yaxshi, o'qing. Shunaqa deyishardi. Yo'q deb oyog'imni tirab olganman-da. Keyin institutga kira olmaganman. Aktyor fakultetiga. O'sha yili adam borganlar. Rahmatli otam institut rektorining oldiga borganlar. O'g'lim yaxshi o'qirdi maktabda juda ham. Bu deganlardan keyin bu rektor aytganki, Azmon aka, o'g'lingizdan aktyor chiqmaydi. Mana men mutaxassisman, shuncha yildan beri shu sohadaman. Meni gapimga ishonasizmi? Ishonaman deganlarda qo'ltiqlaridan tarvuz tushganday sho'payib uyga kelganlar. Keyin menga aytganlar, mutaxassis odam aytyapti, sendan aktyor chiqmas ekan. Nima qilasan shu narsaga urinaverib, o'g'lim? Deganlar. Undan oldin meni aviasozlar texnikumiga olib kirib qo'ygan edilar. Texnikum bitirgan edim. Kasbim bor edi. Zavodda ishlaganman. Davom ettirishim mumkin edi shu sohada. Aviatsion institut bor edi. Yo'q, shu aktyor bo'laman deb turib olganman. Onam xohlardilar. İçlerinde sezardım, xohlardilar meni san'at bilan shug'ullanishim. Dadam uncha xushlamasdilar. Lekin mana og'ir oqibat shu kasbga kirdim, esimda bor. Onam rahmatli televideniyada chiqib qoladigan bo'lsam, o'sha kanalga olib hammani haydab, men o'g'limni ko'raman, qochinglar, menga xalaqit bermang. Ajnab tomosha qilardilar. Bir video film bo'lardi, Ichki yo'q degan. O'sha Ichki yo'q filmida dengizda dam olayotgan paytlar bo'lardi, endi voqea bo'yicha. Biz Tashmoriga borib, syomka qilyapmiz-da, o'sha yerda hali. Men cho'milganda qanaqa kiyim kiyiladi? O'shanaqa kiyimda suratga tushganman. Keyin onam rahmatli o'g'lim, o'shanaqa tarzda kinoga tushmang, baraka topgin. Tanbih bergandilar. Endi oyi, bu endi aktyorlik kasbim shu endi. Kerak bo'lsa yalang'och ham tushiramiz. Yo'q, bolam, biz musulmonmiz. Shundan qochgin, iloji bordir axir, deb shunaqa qilib rag'batlantirardilar. Afsuski, umrlari qisqa bo'ldi. Meni san'atda qilgan, xususan teatr san'atida qilgan asosiy ishlarimni ko'ra olmadilar. Lekin menda nimaiki bor bo'lsa, nimagaiki erishgan bo'lsa, barchasiga eng asosiy sabab albatta ota-onadir. Afzal aka, bizda ota meros, ona meros degan tushunchalar bor-da. Masalan, baribir shu inson hayotdan ketganlari bilan siz yuragingizda abadiy yashaydi va kimlardandir yaqinlaringizdan ko'proq nevarangizdan bo'lishi mumkin, ayolingizdan bo'lishi mumkin yoki atrofdagi bir insonlardan shu insonni qidirishga harakat qilasiz-da, mehrini qidirishga harakat qilasiz, qiyofasini yoki nimadir bir uchqunlarni qidirishga harakat qilasiz-da. Shunaqa holatlar sizda ham bo'lganmi? Va siz o'zingiz ham otasichalik ota bo'la oldingizmi hayotda? Savolingiz nihoyatda murakkab. Otam, ota-onam menga bergan tarbiyani men
hayolim bilan farzandlarimizga bera oldikmi yo'qmi? Bunga aniq javob bera olmayman. Chunki davr o'zgardi. Zamon o'zgardi. Bu narsalar albatta o'zini aks sadosini topadi mana shu tarbiyada ayniqsa. Oilaviy muhitda. Bu ilojsiz. Ta'siri bo'ladi vaqt. Ko'p narsalar o'zgarib ketdi. Ko'p aqidalardan voz kechdik. Boshqa qanaqadir ba'zan bizga yod bo'lgan narsalarga intila boshladik. Hozir ham meni ba'zan o'ylab qolganimda shu narsa tashvishga soladi. G'arb madaniyatining ba'zi bir ko'rinishlari bizni hayotga ham kirib kelyapti-da. Ana shunisdan odam xavotirda. Bu narsa albatta tarbiyaga ta'sir qilmay iloji. Buna sizga bir misol. O'zbekistonda hozir gender tenglik degan tushuncha paydo bo'ldi. Shuni ishlatgandan ko'ra teng huquqli ayol va erkakning teng huquqligi ta'minlangan-ku. Ne darkor bu gender degan so'zni ishlatish. Keyin LGBT degan tashkilotlar bor. Harakatlar, ijtimoiy harakatlar. Mana hozir Gruziyagacha yetib keldi. Yaqinda xabaringiz bor, Tbilisida to'polonlar bo'ldi shu masalada. Mutlaqo bizning madaniyatimizga yot narsalar. Mutlaqo, lekin asta-sekin, asta-sekin kirib kelyapti. Mana shunaqa narsalar tarbiyaga ta'sir ko'rsatmay iloji. Albatta men ota-ona menga bergan tarbiyani farzandlarimga bera olmagan bo'lsam kerak. Aniq bera olmaganman. Chunki meni tafakkurim, qalbim, yuragim boshqa narsalar bilan ovora bo'lib ketgan paytlar bo'lgan. Mana shu SSSRni qulashi, KPSSni qulashlari bu oson davrmi? Hamma narsa quladi. Yer bilan yakson bo'ldi biz ishonib yurgan narsalar. Mana shunda qanaqa tarbiya berasiz? Aytib turgan narsangiz bolangizga teskasi bo'lib chiqyapti hayot. Darrov o'zingizni mot qilib qo'yadi. Mana shu nuqtai nazaridan ota-onamga ming rahmat berishgan tarbiyalariga joylari jannatda bo'lsin ilohim. Keyin men ularga o'xshash hissiyotlarni, qobiliyatlarni, fe'l-atvorlarni hech kimdan qidirmayman. Menga uni keragi yo'q. Ular meni ko'z oldimda hamisha o'zlari. Ko'zlarini eslayman. Tabassumlarini, jahl chiqqanlarini. Dadam urganlar meni ham. Tarbiyada kaltakdan foydalanganlar. Esimda bor, pashsha o'ldiradigan bilan orqamga yaxshigini savalaganlar. Lekin o'sha paytda shu narsa kerak bo'lgan bo'lsa kerak edi. O'sha kaltaklarni ham sog'inasizmi biroz? Albatta. Qani edi hozir kelib bir kaltaklasalar meni. Afzal aka, inson yosh ulg'aygan sari bola bo'lib boradi deyishadi. Hozir O'zbekiston xalq artisti Afzal Rafiqov xalqimiz uchun. Lekin yuragida o'sha bola qalb, Afzal o'sha bolaligi saqlanib qolganda, o'sha davrlarni ham baribir inson sog'insa kerak. Ayniqsa hozir mana yosh ulg'aygansan. Albatta, yosh ulg'aygan sari inson yoshligini qumsay boshlaydi. Bu tabiiy narsa. Keyin bilasizmi? Negadir xotirada o'sha yoshlikdagi bo'lgan voqealar, qanaqadir qiyofalar yaxshi saqlanib qoladi miyada. Mana men hozir o'sha tug'ilib o'sgan, o'ynab yurgan ko'chalarimni yaqqol ko'zimni oldiga keltira olaman. Burilishlari, o'nqir-cho'nqirlari, devorlarga turtilib ketishimizga chopganda. Shular yaqqol ko'zimni oldimda. Undan keyingi kecha yegan ovqatimni ba'zan eslamayman. Lekin o'sha yoshlikdagi
xotiralar nihoyatda mustahkam joylashib olar ekan insonning tafakkurida. Aytishadi-ku, ko'ngil qarimaydi. Ko'ngil hamisha yosh. Lekin tashqari insonni tashqi baribir qarib borgan sari nimalardan mahrum bo'lib boradi. Oldin bir narsani qilalgan bo'lsangiz, hozir qila olmaysiz o'sha narsani. Na. Lekin ko'ngil qarimaydi, u to'g'ri gap. To'g'ri gap. Esimda bor. Lev Tolstoy degan film bo'lardi. Sergey Gerasimov o'zi o'ynagan tasvir. O'sha filmni boshini agar eslasangiz, tush ko'rganidan boshlaydi filmni. Deb tushida yosh go'zal ayolni cho'milayotgan paytida ko'radi. Harir ko'ylaklarda cho'milayotgan payt 70 dan oshgan chol. U nima deb ko'ngilu? Ko'ngil o'sha yoqqa tortib ketaveradi. Joy inson emas, inson joyni aziz qiladi deyshatdi. Masalan, bu joylarda juda ko'p bolalar katta bo'lgan, juda ko'p bolalar qator o'ynagan, lekin hammasi ham tanilib, masalan, o'zini meniga ega bo'lmaganda oqib ketavergan bir oqim qatorida, masalan, Afzal Rafiqov bo'lib ajralib chiqish ham ancha murakkab bo'lganda, mana shu oqimlar hayot davomida. Aytmoqchi bo'lganim, sizning hayotingizda ham siz unuta olmaydigan va unutishni xohlaydigan daqiqalar bormi? Mana shu bosib o'tilgan yillardan. Albatta. Bor. Lekin hozir men o'sha ba'zan uyaladigan holatlardan. Ba'zan sizni masalan bilib bir hafta 10 kun butun fikr zikringizni egallab tushkunlikka tushishingizga sabab bo'lgan voqealar ham bo'lgan. Lekin ularni hozir keng tomoshabinga dasturxon qilib yozish nojoiz. Bo'lgan deganim o'zi menimcha kifoya bo'ladi. Lekin ana shularni yengib o'tish. Shunday voqealardan, shunday hodisalardan sof, toza bo'lib chiqish ham bu bir baxt. İnsonga Xudodan atalgan ne'mat. Hozir siz aytayapsiz-ku, albatta o'sha men bilan birga bu yerda o'ynagan bolalar hammasi xalq artisti bo'lgani yo'q albatta, yoki taniqli olim, shoir, yozuvchi bo'lmagan. Lekin o'sha kimga nasib qilgan bo'lsa, taqdiri azal deyiladi. O'shanga inson mana shunday qiyinchiliklardan albatta yana ham mustahkam bo'lib chiqib kelaveradi, chiqib kelaveradi. Kim peshanasiga yozilgan bo'lsa. Shu bois albatta yoshligimdan beg'ubor o'tgan, hech qanday qiyinchiliklarsiz, xafagarchiliklarsiz, yo'qotishlarsiz bo'lgan naqa deydigan odam o'zi bo'lmasa kerak. Har kimniki o'ziga yarasha. Nemislarda bir gap bor. Yedim da zayni deydi. Ya'ni kim ruschada kajdimu svayo. O'zbekchada har kimniki o'ziga. Lekin bir narsa borki bizni millat qiladigan. Bizni boshqalardan farqlay oladigan, yer yuzida yashaydigan boshqa millatlardan, davlatlardan farq qila oladigan narsalar borki, Xudoga ming qatla shukr, mana shu mustaqillikdan keyin shu narsalar asta-sekin qaytib kelyapti. Mana shu bizni mustaqillikka erishgan eng katta g'alabamiz o'zligimizga yuz tutganimiz. Ungacha o'zligimizdan yuz o'girardik. Qur'onni tilovatini
ilk bor boy qabristonda bo'ldi-ku. 14 yoshimda o'sha yerda eshitganman. Buvimni dafn marosimida. Bir qori bo'lardi. Ko'zi ojiz. Shunaqa chiroyli tilovat qilardi. Tog'am shuni olib kelgandi. Shu tilovat qilgan. Ko'mayotganimizda buvimni. O'sha hali ham quloqimda jaranglaydi-da. Chunki u paytda bu narsani eshitish qatag'on edi. Qur'onni tilovat qilib bo'lmasdi oshqoq. Yani pinxona yashirib, albatta keksalar qoynoqoy roza tutishardi ham, tilovat ham qilishgandir, lekin oshqora mumkin emasdi. Ana o'shandan keyin esimda yo'q hozir dadammi yo'q, onammi. Ixlos surasini menga o'rgatishgan. Qiziqishimni ko'rishganda hayratga tushganim o'sha Qur'on tilovatini eshitdim. Shu Ixlos surasini o'rgatishgan. 14 yoshar bola shuni yodlab olganman. Keyinchalik meni shu surani bilishimni bilgan o'rtoqlarim uyiga o'tib-o'tib o'tirishlarga borganimizda afsal o'qib olgan o'sha nima surani o'qib olgin deyishardi. Endi o'zimcha o'sha yerda tilovat berardi o'sha. Mana shunaqa davrlar edi. O'tgan kunlar kitobini bekitib o'qiganman. Qatag'on edi. Dadam aytardilar, o'qib bo'lgandan keyin olib qo'y. Qop ketmasin tanchani ustida. Javonni ham eng hali burchaklarida ko'rinmaydigan joylarda bekitib qo'yardi. Mana shunaqa davrda katta bo'lganmiz biz. Murakkab davr nihoyat. Endi bunday olib qarasam, hozirgi davr ham oson emas. Bir ijtimoiy siyosiy tizimdan boshqa bir ijtimoiy siyosiy tizimga o'tish jarayoni nihoyat og'ir kechadi. Xitoylarda hatto qarg'ish ham bor ekan. Shunaqa. Iloyo hayoting o'zgarishlar davriga to'g'ri kelsin. Chunki juda murakkab davr. Eski aqidalar qulagan, yangilari hali ko'tarilganicha yo'q, arosatda qoladi mana. Meni nazarimda hozir mana shu bizga xalaqit berayotgan narsa ham shu bo'lsa kerak. Mana shu yangi O'zbekistonni yaratish yo'lida. 3-chi renessans deyilyapti hatto. Ba'zi birovlar balki nimaga 3-chi renessans deb o'ylasa kerak, nima 2 emas, nega 5 emas? Nega 3 deb? Endi tarixni bilgan odam biladi. Nima uchun 3-chi renessans deyilishini. Mana shu intilishlarimizda harakatlanishimizda mening nazarimga o'sha zamon, o'sha davrdan bizga qolgan mana shu o'tish davriga kirganda ko'pchilik singan ham inson sifatida singanlarni ko'rganman. Tushkunlikka tushib o'zini yo'qotib qo'yganlar bo'lgan. Og'ir davrda. Mana shundan eson-omon Xudo xolisa o'tib olsak, marra bizniki. Har qalay inson ishonish kerak. Ishonchsiz bo'lmaydi. Mabodo ateist bo'lsang, deylik yoki Xudoga ishonmasang, hech bo'lmasa yaxshilikka ishon. Insonni buyuk mavjudot ekanligiga ishon. Qadim Yunon dramaturgi Sofokl Antigona degan asari bor. Fojiasi. O'sha fojiada bir jumla bor. Bu dunyoda mo'jiza ko'p, inson eng ajoyib. Darhaqiqat bu yer yuzidagi eng ajoyib mo'jiza insonda. Chunki uni qo'lidan har narsa keladi. Darhaqiqat mustaqillik davrida qo'lga kiritgan eng katta g'alabamiz shu, biz o'tmishimizga qaytdik. Kimlar bizni ajdodlarimiz bo'lgan, xususan men o'zim inson sifatida mana shu tanamda, vujudimda his etdim shu narsani o'sha yillar, 91 yillar. Ungacha ikkilanib yurardim-da, hatto onam rahmatlidan so'rardim. Oyi, mana nabodo raddumni almashtirib qo'ymaganmisizlar? Men o'zbekmanmi dedim. Chunki meni hech kim o'zbek demasdi. Hozir ham mana shuni innikosi
nevaramga sovchilik qilib yurishibdi de, kimdir surishtiribdi de. Yo, avzalikida tatar qoni bor deyshibdi. Ha? Qiyofam. Qiyofam albatta. Mutlaqo sharqona emasdi. Ana o'sha 91-yil yili angladim. Tomirimda oqayotgan qonlar kimlardan menga meros? Qaysi tamaddun vakili ekanligim? O'zbek ekanligimni his etdim. Terim bilan, qonim bilan, yuragim bilan. Afzal aka, bejiz va beiz kelmaydi-da hayotingizdagi hamma narsa. Masalan, 14 yoshda o'sha ixlos surasini yodlaganingiz, hozir 14 yoshdagi bolalar bemalol Qur'onni sizning ovozingiz orqali eshityapti va sizning ovozingiz orqali ularning yuragiga yetib boryapti-da. Qolaversa, mana Navoiy haykali atrofida turgan joyida o'ynab katta bo'lgan joylaringiz ham shu rolga ham bog'langan. Qarang, bu ham o'sha hali taqdiri azal bo'lsa kerak, kim biladi deysiz. Hech kim meni Alisher Navoiy rolini ijro etadi deb tasavvur ham qilgan emas. Ha, birinchi bor to'qnashganimizda ba'zi hamkasblarim bo'yi siz nomini tilga olgan hamkasblarimiz aytgan, "Afzaldan qanaqa Navoiy chiqadi? Alisher Ivanovich bo'lib qoladi" deydi. Lekin mana O'zbek teatrida ham o'ynadim, shu 91 yil. O'zligimni anglagan chog'lar shu Navoiy rolini o'ynaganim ham yordam berdi-da, o'zligimni anglashdi. Mana 580 yilliklariga Rus teatrida tayyorladik. Hayratul Abrorni rus tilida o'ynadik. O'zini nasriy bayon emas, she'riy yaxshi tarjima qilingan ekan o'sha paytlarda. O'zini o'qib men o'yladimki, tomoshabin tushunmasa kerak. Inchunin Hayratul Abror didaktik asar. Pand nasihat, kimga yoqadi pand nasihat? Hozir aytamiz. Bilasizmi, tomoshabin shunaqa yaxshi qabul qildi. Biz hatto bolalarda ham sinab ko'rdik. Kollejga olib keldik, o'spirinlarni olib keldik. Boshidan oxirigacha qimirlamasdan kim o'tirib eshitishdi. Men o'yladimki, hozir shunday boshlanadi. Balobatlar bo'ladi deb o'yladim, yo'q. Bu mana shu buyuk ajdodimizni asarlarini, satrlarini tagidagi sehr. Shuni oqibati, shuni ko'rinishi. Meni nazarimda albatta. Soqiy, kayoniylar qadaqini keltir. Zero Iskandar hikoyatin so'zlamoq azmimdir. Hijron tuni jafo. Bilasizmi? Shunday joyda bo'la turib, mana shu farah baxsh deyiladigan chiroyli so'z bor. Tabiat qo'ynida, shoirlar xiyobonida, inchunin Hazrat Navoiyni haykallari turgan joyda bo'la turib shu yerda ma'lum bir fikr mulohaza qila turib, bu kishini bizga meros qoldirgan satrlaridan namuna keltirmay iloj yo'q-da. Agar ta'bir joiz bo'lsa, quyidagi satrlarini aynan shu eshitirishlarga loyiq deb tushunganim uchun aytib bermoqchiman. Nizomiy olsa barda birlaganja, qadam ru mahliga ham qilsa ranja, chekib xisrav dag'iti g'izabonni yurib fath aylasa Hindustonni, yana jomiy ajamda ursa navbat, arabda dog'i chalsa ko'si shavkat, agar bir qavm gar yuz yo'qsa ming dur muayyan, turk ulusi xud mening dur olib men taxt farmonimga oson, cherik chekmay xitodim to xuroson, xuroson deymakim
Şiraz-ı Tebriz kıkılmıştır neyi kilkim şekeriz. Kungül vermiş sözümge Türk, can hem ne yalgız Türk, belkim Türk, man hem Nevai, söz aytur da ferzane bul. Şu iş başıge düştü merdane bul. Bahane tariqını berbat kıl, sürüp dastan nükte bunyat kıl. Eğer bar yerse pakilik niyeti, eğer yar olur pakiler kimmeti. Gerek ağzı paku sözü dağı pak, yine kongli paku kuzi dağı pak. Siz hazır suhandan derecesi doğru mu? Benim bilişimce rollerde, mesela dublyajlarda, başka da icatda dereceye yetiş için bizge tavsiyeleriniz. Ben rastına yeteyim mi? Şu yaşlı payetimde yeniden işi başla geldiğimde aktör sıfatıda. Sahneye yeniden çıka başla geldiğimde. Her yılı tiyatrodan getirdim. İşte her hocam. Yılı. Hı. Kıyınçilikle düş gelinlerdi. Bold ki tamam tişört vermedir. Şu başka işimden şunlanamadım. Her yılı. Lekin nimadir menim şu içimde yana olib kelib joyimga qo'yib qo'yaverardim. Olib kelib joyimga qo'yib qo'yaverardim. Yaqin yaqingacha ham ketaman deb turaverardim. Men bir narsa yoqmadi, o'zbek teatridan ketvordim. Hozir rus teatridaman. Lekin qilgan ishimga achinayapman. Chunki o'zbek teatrining farzandiman deb, o'zbek teatrida tug'ilganman, o'zbek aktyoriman. O'zga tilda hozir chiqib gapiryapman sahnada. Shu yomon evlamayapman, hamma yaxshi-yaxshi deyapti. Rus tilini bizdan yaxshi bilar ekansiz deyishyapti. Lekin o'zimniki emasdi. Hayotda qiyinchilik ko'rmagan inson hayot qadriga yetmaydi degan gap bor. To'ppa to'g'ri gap bu. Shu qadrda. Masalan, qiyinchiliklar ham qanaqa masalan, ruhiymi, jismoniymi? To'g'ri fahm etyapsan, qiyinchilik har xil bo'ladi, to'g'ri. Lekin u ruhiy bo'ladimi? Ha, jismoniy bo'ladimi? O'zingda kuch topa bilishing kerak shuni yengib o'tishga. Shu kuch topa olsang, yengib o'tasan shu qiyinchilik. Kuchni topa olmasang, mag'lub bo'lasan. Lekin u kuch qayerdan keladi? Kuch tarbiyadan keladi. Ota-ona ile sizlerge özlerini, ne fakat vücudlarını, kalplerini hem, kongullarını hem cevap kılken, kılışken ota-ona. Ota-onamızdan olamızı hemen arsana, miras kılıp. Ana şu narsaya katta yordam verelim. Mana shu kasb kor egasi bo'lishimga sabab ma'lum jihatdan bizni avlodimizda sulolamizda san'atga bo'lgan munosabat sabab bo'lsa kerak nazarimda chunki katta xolam dutor chalib xirgoy qilardilar. Onam dutor chalardilar. Dadam g'ichay chalardilar. Tog'alarim kattasi ham, kichkinasi ham ashulani yaxshi aytishardi. Keyin katta ashuladan olishardi.
Aynısı katta tağam, mekem tağam ovozları cüdü şirali gidi. Hasan tağam ovozları bakuvat idi. Malum payet şu Hasan tağamı hanındalık yolu çürü varışken hareket kıyalla adamla. İstedat var bunda adam. Lekin bu megen. Az yığılla da oylevi huzur asılalımızda içi de yığılla da aşı bir layıtı verişardı, aşı tutarlı dışarı verişardı. Sanat hemşe izazlengen. Hayatımızda acrelmez kısmı bu. Bu siz insan, insan emez degen düşünce barçalik edip var edin. Benim nazarımda şu hem sabah bölgen malım cihatta bana bu yolu profesyonel tarzda şükretişimge. Neçi yaşıydım şu anda? Allah'a alam, 10 yaş mıydım, 9 yaş mıydım? Ertelep çay içeyi oturganımızda radyodan, onda televizör tankısınar şeydi, ama da hem televizör yokudu. Radyodan rubob taronasi jaranglab qo'yam. Menga juda ham yoqqan shu narsa. Qandaydir ich-ichimga kirib ketgan. Ruhiyatimda qandaydir ko'tarinki narsa paydo bo'lib, g'alati holatga tushganman-da o'sha ovozidan, rubob ovozidan. Keyin o'zimcha bunday qilib rubob chalib Mahliyo bo'lib o'tirganimni bilmasdan pelani urib yorganman oldimda turgan pelanida shunda qaynoq choy mashga to'kilgan. Kuyib qolgan. Shu sabab bo'lgan bilmadim, keyin shu rubobga boraman deb turib olganman-da. Adamlarni qo'ymaganman. Rubob chalishni o'rganaman. Keyin adamlar olib borib shu musiqa maktabiga joylab qo'yganlar. Hozir u bino juda qadim va mashhur bino. Tashqi ishlar vazirligining qabul xonasiga aylangan yer. Ilgari bir paytlar o'sha Oqposhsho Turkistonni egallab olganda u binoda Oqposhshoni vakili o'tirardi. General gubernator. Qadim jiddiy chiroyli bino. Shuning ichida musiqa maktabi bo'lardi. O'sha bir paytlar general gubernator o'tirgan xonalarda biz rubob o'rganganmiz. Shunday qilib o'sha musiqa maktabiga kirganim kirdim, asta-sekin o'rgana boshladim. De 60-yili maktabda 12 yosh edim, maktabda fojia yuz berdi. Mehnat darsida taxtani aralayotgan edim. Elektr arrada. Sirkularka deydi. Ochiq dumalo arra. Taxtani aralayotgan edim mehnat darsida. Bolalar bog'chasida stulchalar qilardik. Shunda qo'lim, o'ng qo'lim ketib qolgan arragada. Arra olib ketgan barmoqlarim. Ko'rsatkich barmog'im ketgan, jimjilog'im yarmi ketgan, kaftim ham yorilib ketgan. Og'ir jarohat olganman. Doktorlarni bir amallab jimjilog'imni tikib qo'yishgan, qo'l xunu bo'lib qolmasin deb, lekin ko'rsatkich barmog'imdan ayrilganman. Shu ahvolda keyin balnisadan chiqqanimdan keyin ekzamen topshirishim kerak edi musiqa maktabida. Rubob klassi bo'yicha bitiruv imtihoni. O'shanda qo'lim bintda hali, yara bitmagan hali yaxshi. Shu ahvolda imtihon topshirganman rubobda. Esimda bor Oromjon degan kuy bo'lardi, shu kuyni chalganman. Keyin o'sha Polonez Aginskava, Turetski marsh, Mozarta shularni chalganman. Besh olganman. Konservatoriyaga kirin deyishgan. O'qisangiz bo'ladi. Bu 5-sinfda, 7-da, 5-sinfda edim. San'atga ilk qadam qo'yganlarim shu. 3-kursda edim menimcha texnikumda. Gazetalarni yozdi avgust oyi edi. Ko'ray o'tirganda oxirgi betida gazetani institutlarning e'lonlari bosilardi. Ya'ni qaysi institut, qaysi mutaxassislik bo'yicha studentlarni qabul qilyapti. O'qib turib, teatr institutini e'loniga ko'zim tushib qoldi.
aktyor drama ve kino, drama ve kino aktyora mutaxassisligi bo'yicha. Iya. Unga o'qisa bo'lar ekan deganman. Chunki ilgariga tushuncham bo'yicha aktyor bo'lib tug'ilish kerak. Unga o'qib bo'lmaydi. Mana shu narsa ko'nglimga juda ham mahkam o'rnashib olgan. Aktyor bo'laman deb turib olganman. Shundan keyin hamma mojaroli boshlangan. Xullas kalom mana shunday yo'l bilan san'atga kirib keldim. Darro sahnaga chiqib rol o'ynaganim yo'q. Sahna ishchisi bo'lib ishladim, dekoratsiyalar qurdim, buzdim. Har kuni kechqurun yangi spektakl. Keyin sirtdan o'qidim institutda, chunki kunduzgi bo'limga olishmadi, balim yetmadi. Ilgari kunduzgi bo'limga toshkentlik bo'lsangiz, balingiz yuqori bo'lishi kerak edi. 21 ball edi o'sha men kirgan yilim. Viloyatdagilarga bali pastroq edi. 17-18. Meniki 20 bo'lgani uchun yetmagan 1 ballni sirtqi bo'limga o'tkazib yuborishgan. Sirtdan o'qiganman. Teatrda shu sahna ishchisi bo'lib o'sha paytdagi Otaxon teatrimiz, Hamza teatrining aktyorlari qanday sahnaga chiqib, qanday ishlashyapti shularni bir burchakda bolg'amni belimga taqib olib, tomosha qilib o'rganganman. Men asosiy maktabim o'sha bo'lgan. Bu paytda teatr sahnasida darg'a-darg'a aktyorlarimiz mehnat qilishardi. Olim Xo'jayev, Shukur Burxonov, Nabi Rahim, Sori Shunturayev. Shularni qanday mehnat qilayotganini ko'rganman. Zoldan emas, kulisadan. Mana bu maktab bo'lgan, zo'r maktab bo'lgan. Ham sirtdan o'qirdim. Mana shunday sirtdan o'qib bitirib, sahna ishchisi bo'lib ishlardim. Keyin rejissyor yordamchisi qilib ko'tarishdi. Rejissyor yordamchisi bo'lib spektakllarni olib borardim. Keyin truppa boshlig'i qilib qo'yishdi. Kattagina bir muddat truppa boshlig'i bo'lib ishlaganman Hamza teatrida. Va shu bilan birga sahnada ham ishlaganman, rolni o'ynaganman. Hammasi birgalikda ketgan. Bilmadim, shuning uchun bo'lsa kerak, har qalay har bir qilgan ishim diqqatga sazovor bo'lardi. O'sha paytda teatr darg'alari e'tibor berishardi, yangi aktyor paydo bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Keyin tashqi ko'rinishim mutlaqo sharqona emasligicha ajralib turardim hammadan ba'zi. Endi shu sababmi? Lekin nutqim o'zbek tilida ravon, to'g'ri. Institutda qanday o'rgatishgan bo'lsa, axir O'zbekiston xalq artisti Nazira Aliyeva birinchi ustozim bo'lganlar sahna nutqidan. Shularning mehnatlari sekin-sekin samara bera boshladi. Boshqa domlalarim, aktyorlik mahoratidan dars bergan domlalarim, o'g'itlari sekin-sekin ro'yobga chiqa boshladi. Mana shunday qilib Hamza teatrining aktyoriga aylandim. Sizdagi ko'z va zabon menda bo'lganda yer yuzini ag'dar-to'ntar qilgan bo'lardim. U mangulikka yo'l oldi. Uncha shoshilmasin. Nima dedi? Oh, uning naqadar yoqimli ovozi bor edi. Ibo, iffat, nazokatu latofat bor edi unda. Bechora shahar shohi. Kimsan? Ko'zim xiralashgan. Bosh vazir emasmisan mabodo? Sahnaga chiqqan aktyor inson sifatida shaxs bo'lmasa, o'ynayotgan rolini ham
tomoshabinga to'la qonli yetkaza olmaydi. Tomoshabin ishonmaydi. Masalan deylik, qanday mumkin ma'lum bilimga, zakovatga, didga, farosatga ega bo'lmay turib sahnada Alisher Navoiy rolini o'ynash. Mumkinmikan? Mumkin emas, hech kim ishonmaydi. Keyin bizning kasbimiz shundayki, men tajribali aktyorman, sen yosh aktyorsan. Menga ergashishing kerak degan gap bo'lmaydi, ketmaydi, o'tmaydi sahnada. Sahnada mardu maydon, hamma bir ko'rsat nimaga qodirligini. Kasbkorimiz bir-biriga yordam berishni taqozo etadi. Agar partnyor bilan muloqotga kirmasangiz, spektakl chiqmaydi. Bilasizmi, ba'zan sahnada shunaqa holat bo'ladiki, shuni yaqqol his etasan to'satdan va bir zumda yo'q bo'ladi shu holat. Ya'ni kim go'yo shu narsalar haqiqatdan hayotda bo'layotgandek tuyuladi. Rostakamiga. Ana shunaqa hissiyot kelib qoladi. Bir xil maqol. Kam bo'ladi juda. Juda noyob, juda qiymati baland narsa. Lekin bo'ladi, Xudoga ming qatla shukr. Ana shunaqa paytlarda huzur qilasan-da. Shu kasbni tanlaganingdan, shunda mehnat qilayotganingdan xursand bo'lasan. Qilayotgan mehnating tomoshabinga ma'qul kelyapti. Eng zo'r holat bu sahnada. Tomoshabin zali sukunatga cho'msa, hatto pashsha uchib o'tsa ham eshitiladigan darajada sukunat bo'lsa, aktyor uchun eng yaxshi holat mana shu. Ya'ni demak, sen tomoshabinni mahkam ushlading, xohlagan nimanga maqomingga yo'rg'atasan. Xohlagan kuyga salasan. O'zing bilan yetaklab ketasan. Mana shu aktyorlarga aktyorlik mahoratining eng cho'qqisi hisob. Undan da yuqori cho'qqi bor. Endi u juda ham kamdan-kam odamlarga nasib etadi. U shunaqa holatki, sizning eng yaqin odamlaringiz ham, siz bilan bir umr yonma-yon yashab kelayotgan odamlar ham sahnada chiqqaningizda sizni tanimasa. Shu darajada aktyor o'zgarib ketadi. Mana bu eng yuqori cho'q. Men hamisha salbiy rollarni yaxshi ko'rganman. Chunki tashqi ko'rinishim ham, ovozimni tembri ham, gapirish uslubim ham ijobiyga tortadi ko'proq. Hayotimda ko'proq ijobiy rollarni o'ynaganman. Lekin men uchun aktyor sifatida salbiysi qiziqda. Bir marta paklonda zaldan bir yosh yigit otilib chiqqan. Men paklonga chiqqan paytimda otilib chiqib bo'ynimga osilib olgan. Dehun, xon yig'layapti-da. Bu yerda keyin Elyor bilan Elyor Atellani o'ynardi, keyin Elyor bilan gaplashganda men qo'rqib ketdim dedi Elyor. Hozir sizga bir narsa qilib qo'yadim deb tayyor turuvdim yordamga borishga. Yo harda bir boshqacha ekan dedi. Ko'ngrab yig'ladi-da. Men uni quchoqlab, bu sahna, bu teatr bola, bu rol bu, o'zingizni bosing, o'zingizni bosing deb. Shu do'koz yosh oqib, navzrit deydi ruslar. Ko'ngrab o'zbekchada. Salbiy rol. Hozir aka bir suhbatingizda aytdingizda, kadrdan ko'ra kadr ortida men ko'proq o'zimni ochdim deb. Bu qaysidir ma'noda haqiqat, lekin teatr uchun, ekran uchun umringizni ko'p yillarni baxshida qilgansiz-da. Ekranda tomoshabin nigohiga muhrlanish uchun. Siz aytgandek, bu 30 yildan keyin, 50 yildan keyin faqat shu ovozingizni o'zi bilan ko'proq eslashlari qaysidir ma'noda alam qilmaydimi? Qiladi. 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 Meni keyinchalik ovozim orqali eslasalar kerak. Meni nomim eshitilgan, ha, ani ovozi zo'r, ha, Qur'on o'qigan, ha, o'sha ketadi. Xuddi obitini o'sib o'tkuri ezib qo'yganda ovozim meni ezib qo'ydi. Lekin qilgan rollarim talaygina va ular masalan deylik mutaxassislar tomonidan, tomoshabinlar tomonidan
yaxşı kabul qilingan, e'tirof etilgan. Aynan shu rollarimga faxriy unvonlarga sazovor bo'ldim shular uchun. Lekin baribir oddiy tomoshabin nomimni eshitganda ani ovozi zo'ra deydi siraj. Momentda. Endi xudo nimadandir beradi endi bu xudo bergan narsa bu. Professional sifatida teatrni ham, ekranni ham, dublyajni ham qizg'angan vaqtlaringiz bo'lganmi? Bu kimdandir emas, non-professionallardan. Havas bilan kirib kelayotganlardan bu hamisha bo'ladi bu narsa. Rashk. Chunki sen butun umringni baxshida qilib osmonlarga ko'targan narsangga qandaydir o'zgacha yondoshib, uni yer bilan yakson qilishga urinayotgan odamdan ko'rgandan keyin rashking keladi. Ba'zan g'azabing ham keladi. Lekin aktyorlik kasbi shunaqa kasbki, biz hammaga qaramiz-da. Hammaga qaramiz. Rejissyorga, asarga, vaqtga. Masalan, deylik, teatrni xohish yoki xohlamasligiga, shu rolni menga berishda yoki bermaslikda men hal qilmayman. Har tomonlama qaramiz. Boqimanda biz. San'at uchun nimalardandir voz kechganmisiz avval? Albatta. Katta o'g'limni nikoh to'yi belgilandi. To'satdan o'sha kuni spektakl qo'yildi. U bor ekan spektakl, men bilmay qolganman. Oldindan kelishmaganman teatr rahbariyati bilan. Falon kuni to'yim bor, meni spektaklim qo'ymaydi demaganman. Esimdan chiqqanmi nima bo'lgan? Xullas kalam o'sha kuni spektaklim bor ekan, yana uzun spektakl. Uzoq davom etadigan. O'g'lim xafa bo'lgan. Spektakl men qilmaganman. Kim o'ynagan? O'ynaganman. Spektaklni o'ynab, grimim yechmasdan, chochlarim bo'yalgan, grimlar, soqollarim. Men soqollarni shartta olib tashlaysiz-ku. Shundoq yurib olib tashlab yugurganman dedi nikohga. O'sha hali prichoskalarda kirib borganman. Uzr so'raganman hammadan, spektakldan kelyapman uzr. Lekin shu spektakl atmen qildirmadim. O'g'lim xafa bo'lgan. Tabiiyki bu. Chunki mening to'yim kuni shuni. Biz uchun, aktyorlar uchun eng oliy misol hamisha Obid Jalilovning qizi vafot etganida spektakli atmen qilmagan, kelib spektaklni o'ynagan, spektakldan keyin o'rtoqlar ertaga biznikiga janozaga deb ketgan. Mana bu kasbga bo'lgan munosabatni eng oliy ko'rinishlar. Biz aktyorlar uchun bu hamisha eng yuqori namunalardan biri bo'lib kelgan. Ay, oyimlar, oyimlar o'zlari shunaqalar. Lov etib yo'nalib, keyin darrov uchib qo'yadilar. Hakim, haligi bergan doringda bir gap bormi deyman-a? Oyim dori boshqa chop qoldi. Hakim, o'sha doringni oyimga tizib berib turgin. Senlarga gap topildi-ya, topildi. U bolalar, mani yaxshiga yaxshi, yomonga yomon. Kuchli erkakning orqasida aqlli ayol turadi. Sahnada biz Farmon bibini ko'p ko'ramiz, lekin sizni ortingizda Afzal Rafiqov qilib shakllanishiga yordam bergan kelinoy etsak to'g'ri bo'ladi, yangamiz. Shu Farmon bibini qaysi kelinlarni bir xarakteriga tushadi? Qaysi birlarni qiyofasida ko'rishimiz mumkin? Meni ayolimni birato'la Farmon bibi qiyofasida ko'ravering. Xarakteri o'xshaydi Farmon bibiga. Fe'l-atvori. Lekin oila boshlig'i sifatida meni hurmat qilgani bois menga barcha imkoniyatlarni yaratib beradi. Ishonasizmi yo'q, men ilgari ham bozorga tushmasdim. Ro'zg'or qilmasdim. Biror narsa ko'tarib kelmasdim. Faqat ijod. Repetitsiya, dublyaj, spektakl. Repetitsiya, dublyaj, spektakl. Uyda ishlaganga ham qarashmayman, hech narsa qilmasdim. Hammasini o'zi qiladi. Keyin meni eng birinchi teatrovedim, teatrshunosim shu ayolim, rafiqam. Albatta olib kelaman.
premyeraga yoki iloji bo'lsa undan oldin hali topshirishlar bo'ladi-ku, xudsovetga, ministerstvaga. O'shalarga olib kelaman deb ko'rdiman. De keyin uni taassurotini diqqat bilan tinglab, barcha zamichaniyalarini to'g'ri ekanligini anglayman. Va shunga qarab o'zgartiraman u bu narsalarni. Meni eng birinchi maslahat bo'yim rafiqam. Lekin farmon bebi. Meni erishgan barcha yutuqlarimni yarmi rafiqamniki. Bir kun teatrga bir ayol keldi, yosh juvon, ko'zi yerda bunday. Pastga qarab ko'zimga qaramayapti. Qaynanamga bolalarimni tashlab keldim. Ha, keling, keling. Siz bilan suhbatlashmoqchiman. Ha, keling, keling. Olib kirdim, teatr hovlisi tutib bor edi. Tutdi oldida o'tiradigan joyim shu yerda o'tirdik. Yo bu yoqdan gaplashdik endi. Ko'zimga tik qaramayapti-da. Xullas suhbatimiz ham tak, yumaloyasto bo'ldi, gaplashdik azgina. Bo'ldi, men ketaman. Men kuzatib qo'yaman. Niyatimga yetdim. Siz bilan bir suhbatlashish niyatim bor edi. Qaynanamdan ruxsat olib keluvdim. Rahmat sizga, ketvor. Bir marta ko'zimga ham qaragani yo'q. Chu uyatchanigan. Qaynanam ham shuncha yil rahmatli ko'zimga tik qaramaganlar hech qachon. Hech qachon. Chetga qarab gapirardi. Abzalxon. Вот так вот. Взгляд, взгляд никогда. Bu bizani musulmon dinimizga tegishli narsa. Shu narsa yo'qolib ketyapti. Hamisha hamroz aql bilan yashashga harakat qilganman. Hissiyotni aqlga bo'ysundirishga harakat qilganman. Zero bu narsa bizni kasbimizda xalal beradi. Ayniqsa o'zbek teatrida. O'zbek tomoshabiniga birinchi navbatda hissiyot kerak. O'sha hissiyot bilan uni yuragini tebratib, keyin miyasiga yuborasiz, keyin o'ylaydi u. Avval ta'sirlanadi, keyin mulohaza qila boshlaydi. Rus teatrida teskarisi. Rus teatrida miyaga ta'sir qilinadi. Keyin o'zi hissiyotni uyg'otadi. Fikr mulohaza qilib hissiyotni uyg'otadi. Mana shu o'zbek teatri bilan rus teatrining farqi shunday ekan, shuni angladim men. Mana shu necha yil bo'ldi? 14 yil bo'pti rus teatrida ishlaganimga. Shuning uchun kim bilsin, lekin hayotda hissiyotni aqlga bo'ysundirgan yaxshiroq. Yupiter, ты злишься, значит, ты не прав. Я бір ібара болар. Тоғры гап шу. Жахыл чыққанда, ақыл кетады деген өзбейленем гап. Шуны үшін мүмкін қадар инсан қысиятыны ақылыға бойсындырышы керек. Қолыдан кесе. Siz Afzal Rafiqovdan ham hozir balandga chiqqan insondek ko'ryapman-da Afzal aka. Qaysi ma'nodaki biz Afzal Rafiqovdan to'la qonli foydalana oldikmi? Foydalana olyapmizmi uning iste'dodlaridan? Nima deb o'ylaysiz tashqaridan qaraganda o'zingiz? Qanday baholaysiz? Endi bu savolingizga javob berishim nihoyatda murakkab, chunki men hamisha kamtarim bo'lishga harakat qilganman. Kamtarlik insonning ziynati. Ruslar aytishadi. Skromnost ukrashaya chiroyli, no ne krasit. Ya'ni aytmoqchiki, ular o'z paytida qilish kerak bu narsani. Ba'zan o'zingni oldinga itara bilishi ham bilgin deyiladi. O'zingni namoyon qilishi ham bilgin, ayniqsa bizani kasb. O'zligingizni namoyon qilasiz uchun. Bu kamtarlikka o'rin qolmaydi. Shuning uchun siz aytgan gaplar albatta quloqqa yoqadi, lekin men ularni jiddiy qabul qilmayman. Chunki bu narsani hozir siz aytgan fikrni vaqt ko'rsatadi. Ya'ni bu dunyodan o'tib ketganimdan keyin agar deylik
10 yıldan keyin, 30 yıldan keyin, boringki ana 50 yıldan keyin eslashsa, demak siz aytgan hali gaplar haqiqat bo'lib chiqadi. Hazrat Navoiyni 580 yildan beri tilga olamiz. Mana umr. Bu endi yagonalarga berilgan qismat, taqdir. Bir suhbatimizda aytdingiz-da, Afzal aka, meni do'stim yo'q deydi. Ayolim hozir mana eng yaqin do'stim deydi. Masalan, tajribalaringiz yillar o'tgandan keyin qalbingizdan buyuklashadi-da shu tajribalar qarshisida. Yaxshini, yomonni, oq qorani bemalol ajrata olasiz bir qarashda hali suhbatdosh bo'lmasdan oldinda. Masalan, mana shu pallada sizni hayotingizga yetishmayotgan insonlar ham bormi? Bor albatta. Avvalo otam va onam. Hamisha yetishmaydilar. Shu yoshda. Ba'zan g'oyibona maslahat so'rayman. Mana shunday qilsam to'g'ri bo'ladi. Rasmlarini osib qo'yganman uyda. Kelovlar yonma-yon turishibdi. Kelovligiga qarab, ko'zlariga qarab turib ba'zan suhbatlashib ham qo'yaman o'zimcha. Endi hozir albatta umr yo'ldoshim. Yana kim mana? Bilasizmi, 50 yildan oshdi bu turmush qurganimizga. Vaqt o'tgan sayin er xotinga, xotin erga o'xshab ham ketar ekan tashqi tomondan. Fe'l atvori ham o'xshashib ketar. Ba'zan kasalliklari ham bir-biriga o'tib ketar ekan, uniki bunga, buniki unga. Ta qiziq ekan. Keyin uyga kirishingiz bilan so'raysiz. Adang uydami? Yoki men oying uydami deb. Birinchi aytadigan gapim shu. Shuning uchun bo'lsa kerak. Aksariyat er yoki xotin oldin ketgandan keyin er yoki xotin undan keyin uzoq yashamaydi. Ba'zan 1-2 yilda ketib qoladi. Ba'zan 3-4 yilga cho'zilishi mumkin, lekin undan-da u kamdan-kam bo'ladi. Xususan meni odam o'zimni odam onamdan keyin 25 yildan keyin vafot etdi. Endi singlim bor edi. Singlim qarab turardi odamga. Ajragan edi-da birinchi turmushidan. Singlim bilan turardilar, singlim qarardi. Menimcha shu bois shunchaga cho'zilgan. Aksariyat er-xotin nihoyatda bog'lanib qoladi bir-biriga. Bittasi ketgandan keyin ikkinchisi ham uzoq yashayolmaydi. Bir narsani ketidan tushgandan keyin inson shu narsani oxiriga yetkazib qo'yish kerak. Yarim yo'lda tashab ketmaslik. Aynib ketmaslik. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, umrni boshida oldingizga eng yuksak maqsad qilib biror narsani qo'ysangiz va shu maqsadga sari intilishingiz kerak. Ana shunda qanaqadir yutuqlar bo'ladi. Men ana shu teatr institutiga kirayotganimda inshoimda insho yozilardi. Erkin mavzu edi. Mavzuni nomi nima uchun men aktyor bo'lmoqchiman? Ana shu inshoni yozganimda butun ichimdagi hissiyotlarimni qog'ozga tushirganman. Deb o'sha yerda shunday bir jumla bor edi. O'zbek teatr san'atining rivojiga munosib hissa qo'shib, ana shu san'at kitobida o'zimning sahifamga ega bo'lish. Mana shu narsa keyin boy oldingi suhbatimizda aytganimdek, o'zimni barkamol nusxamni yaratish uchun degan shior meni yetaklab, yo'lchi yulduz bo'lib menga xizmat qilishyapti. Shuning uchun meni aytadigan gapim shukim, o'sha yo'lchi yulduzni toping o'zingiz uchun hayotingizda.
ve ana şu yıldız sarı intilin. Umr bahar bilan kışning orası. Kimdir yozga yetmez, kim kışını ko'rmas. Belgilab berilgan har kimning o'rni. Burgutning parvozi zog'larga havas. Onamning ta'rifsiz issiq quchog'i. Ko'zmunchoqli beshik, jajji o'yinchoq. Oftobning nurlari, shamol qo'shig'i. İlk bor izin tushgan qadrdon tufroq. Yurib boraverdim orzular sari. Yiqildim, tik turdim, yig'ladim, kuldim. Yoshlikning aromsiz kechalarida avjlandi orzular, gulladi ko'nglim. Yo'llar. Quvonch bilan qayg'u orasi. Topdim va yo'qotdim, oldim va sotdim. Ba'zida duolar ichida qolsam, ba'zan boshdan oyoq gunohga botdim. Onamni ko'rmagan kunlarim qancha. Uyimning tomiga olisdan boqib, nima yo'qotganim o'zim bilaman. İzzat, hurmat topib, shon-shuhrat topib. Bebahri bo'lmadim, shukr taqdirning ajab mukofotu jazolaridan. Odamzod donoga aylanib borar, ibrat ola olsa xatolaridan. Kimnidir ranjitgan bo'lsam, ming uzr. Sochimdagi oqlar haqqi kechiring. Ko'nglingizda yongan g'azab olovini meni ko'zyoshlarim bilan o'chiring. Ko'zingiz oldida turar ko'zlarim, yomg'irga aylanib yog'arman balki. Ketsam uchib ketmas bosgan izlarim, yodingizda mangu qolarman balki. Umr qo'shig'imning so'zlari shunday. Shunchaki kelmading, shunchaki o'lma. Tillardan tilga ko'ch tirik dostonday. O'lsang ham yashagin, yo'q. Look, kept.